Tika turib yoziladigan bolalar, o'zingiz uchun bilib oling, bu makruh, beodoblik, yomon narsa bu va o'zini najosatini usti-boshi va badaniga tegishidan jirkanmagan bolalar, bilib olinglar, Rasululloh aytganlar, siylikdan saqlaninglar, badanlaringga, usti-boshlaringga tegmasin, chunki qabr azobini ko'pi siydikdan bo'ladi deganlar. Siydikdan jirkaninglar. Jirkanish kerak. Bu bittasi. Ikkinchi masala, endi buni ham men chuqur to'xtalganim sababi musulmonni ko'p shunga amal qilmaydi. O'zi najosatdan o'zi saqlanmaydi. Keyin esimga tushib qoldi hozir, biror joylarning shilinsa o'shani qonini so'rmanglar. Biz yoshlik, hozir ham sizlarda bormi bilmadim, yoshligimizda bir joyimiz shilinsa o'sha joyda qonini so'rdirib yut deyishardi. Nimaga desa, qon paydo bo'lishi qiyin, yutib yuborsang o'zingga qon bo'ladi deydi. Bu harom bu. Shilingan joyda og'izga solib bo'lmaydi. Chunki qon badandan chiqishiga haromga aylanadi bu. Shuning uchun usti boshga tegsa namoz o'qib bo'lmaydi. Piyalaga tushsa 3 oyda ichib bo'lmaydi. Bilib olinglar.